O'rtoqlar, agar kimda kim Dogus o'ynagan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar. Juda ham qiziqarli video bo'ladi. Xo'p, 26-chi kuni soat 17:00 da Toshkent vaqti bilan Dogus leasing bo'ldi. Ushbu leasingda pulni kim olib chiqqan bo'lsa, olib chiqib ketib qoldi, olib chiqa olmaganlar armonda qoldi demaymiz. Ertaga 27-chi kuni soat 15:00 da Toshkent vaqti bilan pullarni kimda pul qolib ketgan bo'lsa, o'shani bemalol olib chiqsanglar bo'ladi. Xo'p, men videoni bu narsani aytmoqchi emasman, asosiy mavzu bo'lmas. Xo'p, menga bitta bola yozyapti, 301573 ta dogis bor deyapti. Xo'p, ushbu dogisni okey sotaman deyapti. Bo'ldi dedim, akkauntini oldim. Mana 900 mingta bo'lib ketdi уже. Xo'p, akkauntini olyapman, akkauntga kiryapman. Xo'p, 301 mingta, hozir videoda ko'rdinglar, 301 mingta dogisni yechib bering deyapti. Bo'ldi deb kelishdim, pullarini kelishdim, oldindan pul tashlab beraman dedim. Ertaga pulni anaqa bo'lganimizdan keyin, xo'p, dogisi sotib bo'lganimizdan so'ng oxirgi qolgan pulni tashlab beramiz dedik. Biz akkauntiga kiryapmiz. Xo'p, claim reverse bosyapmiz. Tonkeeper tuzdan bosib, biz mana shu открыть anaqasi Tonkeeper'da nimasi chiqyapti. Nima deydi? Короче, shuni chiqyapti, biz dani bosyapmiz и подключить qil deyapti. Xo'p, biza podkletchit qilyapmiz mana. Xo'p, bo'ldi, все. Podkletchit bo'ldi. 439 so'm pulimiz qoldi. Ya'ni bizada 2 tondan ziyodroq tonimiz bor edi. Bu spam ekan o'rtoqlar, ko'rishinglar mumkin. Ogoh bo'linglar, mana 2 tonimizni yechib oldi, tiyiniga yechib oldi. Agar kimda kim toni ko'proq bo'lsa, tiyiniga yechib olar ekan. Biza bitta narsasiga ahamiyat bermaymiz. Xo'p, bu dogus boti, bu вообще boshqa bot ekan. Buni ham juda ham ko'pchilik tarqatyapti, ko'rishlar mumkin. 362.969 ta podpiskaga yig'ib qo'yibdi уже. Shuncha odamni qaqshatib dogislarni olib qo'yibdi. Dogislarni eli Tonkeeper'da qanaqa akkaunt to'langan bo'lsa, hammasini qo'porib olib tashlayapti, ishoninglar. Xo'p, bizani o'zimizdan ham realni ko'rishlar mumkin. Xo'p, 300 not tushadi dedi, keyin не успешно bo'ldi, отмена bo'ldi. Короче, keyin отправить qilib o'ziga 2 tonni, 2 tondan ziyodroqni o'ziga ko'chiryapti. Xo'p, biza bir tomoni yaxshi bo'ldi, bir tomoni yomon bo'ldi. Ya'ni 2 tondan ayrilib qoldik. Yaxshi bo'lgani ogohlik bo'ldi. Ko'rishlar mumkin. Sizlar ham e'tibor beringlar, yaxshilab e'tibor beringlar. Agar kimda kim dogisini sotmoqchi bo'lsa, menga yozsanglar, men o'zim juda ham qimmat qimmat narxlarda sotib olaman. Mana shu botga uchib qolmanglar o'rtoqlar, bu fake bot. Xo'p, ko'rishlar mumkin. Web 3 Quest bot. Bu mashinaklarni boti. Ishonmanglar bunaqa narsa. Mana shunaqa narsa kelsa ishonmanglar, короче. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar o'rtoqlar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yinglar.